organizmda kalsiy almashuviga qaysi gormonlar ta'sir qiladi? Bu gormonlar quyidagilar: paratireoid gormoni qalqon oldi bezida ishlab chiqariladi. Ichaklardan kalsiyning so'rilishini jadallashtiradi, lekin suyaklarda ham kalsiyni parchalanishini kuchaytirib, qonda kalsiy miqdorini ko'taradi. Kalsitonin gormoni bu ichaklarda kalsiyning so'rilishini jadallashtiradi va suyaklarga kirib borishini yaxshilaydi. Glikokortikoid moddalar bu moddalar suyaklarda kalsiyni parchalanishini, ya'ni rezorsiya holatini kuchaytiradi. Organizmda ichaklardan kalsiy va boshqa minerallarni so'rilishini kamaytiradi va bu osteoporoz holatini kuchaytirishiga olib keladi. Jinsiy gormonlar, androgen va estrogen gormonlar bular organizmda kalsiy va boshqa minerallarning so'rilishini aktivlashtiradi, suyakning mineral zichligini oshiradi. Tiroksin gormoni bu o'sish va rivojlanishni nazorat qiladi. Insulin suyak va tog'ay matriksining sintezini oshiradi. Kollagen ishlab chiqarilishini aktivlashtiradi. Somatotrop, ya'ni o'sish gormoni bolalarda suyak hosil bo'lishi va o'sishini ta'minlaydi.